Obunachilar, silosimiz boshlandi. Haftaning kuniga juma 27-iyun sanasi 2025-yil. 20 gektar silosimiz sizlarni kutyapti obunachilar. Mana do'stim bilan o'sha yuklab oldik mashinasiga. Dumbullari bilan chiroyli. Maydalab tashladi mana. Endi bu suvli dumbullari qattiq qolmagan. Ketaveradi mana. So'ragan klientlar uchun ittiroq urilyapti. Bo'lmasa pishirib bo'lsa ham bo'ladi buni. Mana. Ko'rasizlar obunachilar. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun arzon narxlarda. Joyga kelib mashinalar yuklab kelsanglar 650 ming so'm. 650 so'mdan 1 kilosi. Mabodo dastavka xizmatlarini nima qilsanglar, kelishsanglar, shu nomerga aloqa qilsanglar, kelishib olasizlar. 20 gektar yeri bilan mana sizlarni kutyapti. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, sizlar bilan Bahromjon bo'ldi. Nech pul oldi tog'alar? Nech pul? Ha? 3 million 600 qo'chqar qancha oldi aka? 5 million 900 ga qo'chqarim mana. 3 million 600 ga. Zo'r olibdi aka. Bittasi qo'chqar, bittasi so'liq. 3 million 600. Zo'r. Ovarish 30 ming. Zo'ru. Ovarish 30 ming ekan Jigulida. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan ashaddiy muxlislarimiz, sog'lik omonlikda yuribsizlarmi? Bugun haftaning kuniga shanba 28-iyun sanasi. Ob-havo zo'r. Nech pul oldi ikki aka? 6 million 3 dan bo'pti mana qo'chqarlar. Bugun havoyimiz zo'r, quyosh chiqyapti, arzida hamma yo'q. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha obzor qilamiz. Sizlardan bir donagina like, kommentariya qoldirish, podpiska qilish bizdan esa xizmat obunachilar. Va bu qo'chqarimiz qancha o'pdi akalar? Qo'chqar qancha o'pdi? 56 bu. Zo'r o'pdi. Qo'chqarlar azaldan qo'yganmi deyman, katta qo'chqarlar. 5 million 600 o'pdi. 56 pattasi ichida. Ana, 85 kilo vesi bor ekan. Shunaqa gaplar obunachilar, mana Xo'jobod hayvon bozoridamiz. Akalar, moy ikki os nech pul oldi? 37 million oldi. 37 million bo'pti bu ikki os. Novvoslarimiz. Orqadagiga nima ekan? Mickey Mouse novvos deymizmi? Shundan ekan. Bu oyoq qo'li uzun xunajin nech pul oldi? 8 million 400 o'pti. Nech puldan bo'ldi bu ko'chatlar? 8 million 500 dan bo'pti orqadagi. Sigir nech pul oldi o'zi? 19 millionga o'zi o'pti mana. Tog'a bu nechta tuqqan ekan sigir? 3-chi bolasini tug'ibdi. 3-chi bolasi qani uni? Yo'q. Ha, o'zini oldilar. 3-chi bolasini endi tug'ibdi, ajratish yo'q. Qancha? 19 million 600 dedi. Olib qo'ydimi? Ana pashkat qo'y. Obunachilar, mehnatimizga qadriga yetib like bosib qo'yinglar. Like'larimizga pul olmaydi. Tekin obunachilar, like'lar tekin. Bitta like bosib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Voy, qanchadan bo'ldi? 572,5 million bo'ldi. 572,5 million. 1 metr 5 santimetrdan bo'lar hamma novost. Ena bola qancha o'pdi ena bola? 25 millionga bolasini olsa ekan, zo'r. O'z suti qancha ekan buni? Tog'a nech pul, necha litr? 10 litr suti bor ekan, yilini prosta katta ekan. Men nech pul oldi mana shu yerda? 9,5 millionlik xunajin mana. Ena bola qancha oldi aka? 21 millionga ena bola sigirlar, bolasi xunajin ekan mana. Bu yana bola nech pul oldi akalar? Qancha bermadilar? Rasman. Sotilmadi. Bolasi xunajin ekan. Qanchadan bo'ldi aka? Mashina bor. Qanchadan bo'ldi aka? Narxi 7 million. 7 millionga. 7 million 400 o'pdi, ikkita sog'liq qo'yamiz. Ikki os 43. 43 o'pdi ikki os. Zo'r o'pdi. 21,5 dan. Shu qo'chqarlar nech pul o'pdi aka ikki osi? 7 oldi. 6 million 700. 6 million 700 da. Bir xilda qo'chqarlar mana.
Yine bola qancha oldu aka? Sotmadi aka. Telefon nomeri. İnternetga qo'yasan? Kimni yozsa chiqadi? Vodidan Sado. 93'li. Aha. 3 0 Aha. 15.75. Yine 20 bolasi. milyon bitta kamim bor. 20 million ozgina kam bor ekan. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi Xumajin aka. 5 litr sut olaveradi. 5 litr suti o'zimizning hashaki mollardan ekan, bitta yosh oilalarga keladigan mollar ekan. Sifatini ham ko'rib qolsa 20 million ozgina o'tib berar ekan. 20 milliondan kam ekan. Mayli akalar. Qolgan necha pul oldi ikkosi? 5 million 900 zo'r olsiz, yaxshi. Nasib qilsin. Yana bo'lam bular. Necha pul oldi aka? Qancha bermadilar? 39,5 millionga yana bola sigirlarni bermabdi, bolasi novos ekan. Telefon nomerini qoldirib olamizmi aka? Shatmasin. Aka necha pul oldi mana shu? 22 million novosmi, shved novos. Aka qancha oldi bu? 13 million 800 ga novosdan. 13 million 800 ga. So'rab chiqing. Novos qaranglar. Narxini bilmaymiz ekan. Qancha oldi yana bola? 22 million. Bolasi zo'r ekan, to'liq ekan. 22 million yana bola sigirlarimiz. Zo'r ekan ham bolasi. Aka sigirlar necha puldan bo'ldi? Haydovchi akamlar ketyapti. Ey, novos necha pul oldi aka? 11,5 zo'r. 12,5 milliondan 25 ga ikkita novos. On 12,5dan bo'ldim bular. Ha, 12,5 bu 11 oldi. Zo'r, tog'amiz olibdi mana. Xumajin necha pul olibdi aka? Xumajin. Xumajin necha pul oldi? Qanchadan bo'ldi akalar? Necha puldan bo'ldi? Qancha bermadi? 21 ga. Ikkosini 21 millionga bermadi. Telefon nomerini aytarasizmi? Ayting telefon nomerini. 91 060 77 86. Bo'lish qancha? Beramiz aka. Dikonchilik biz. Bo'ldi. 21 ga bermabdi, qo'shilsa beraverar ekan obunachilar. Shu nomerga aloqa chiqasizlar. Va qancha oldi aka? 21 million 900 ga baraka bo'lgan novosimiz mana. Necha pul olibdi bu? 11 million yetdi. Zo'r. Necha pul olibdi aka bu? 26,5 million novosi. Ve qancha oldi bu aka? Necha pul oldi? Qancha? 26,5? 26,5 million novosi. Bo'yni qaranglar. Meni mashinam bilan tengi bo'yi. 26. Yarim dedim, bir necha pulga bilmay qoldim. Aka mana shu qo'chqarni bitta ovolaydi. Necha pul olibdi mana shu? Ha? Baylab ketdi bilmadik. Baylab ketdimi? Necha pul olibdi aka? Bilasizlarmi? Yo'q, 8,5 dedi. 8,5 million, 8,5 million arashan qo'chqarman. Teshidan tushib qoladi u. Gigant qo'chqarman. 8,5 millionga baraka olibdi qo'chqarim. Ketamiz usta. O katta qo'chqarlar qanchadan baraka oldi aka? 7 million 350. Zo'r aka. Rahmat. 7 million 350 mingdan baraka bo'lgan katta qo'chqarlarni obunachilar. Chiroyli vaqt qo'yibdi egasi. Bu ko'chatlar necha puldan bo'ldi aka? Aka necha puldan bo'ldi? So'rab chiqing-da qiziqqa aka. So'ramabdi akamiz. Necha puldan bo'lib ketdi aka? 2,5 dan. Sog'liqmi bular? 2,5 milliondan sog'liq qo'ylar ekan.
Bir xil narxda. Qancha bo'ldi Xunajin aka? 12. Novoz qancha bo'pti aka? 32,5. 32,5 millionlik novosmi? 2,5. Zo'r. O'zi ham to'liq ekanda. Aka Xunajin necha pul bo'pti? Sotilmadimi? Sotilmabdi Xunajin. Aka qo'chqarlar necha puldan bo'ldi? Mana uchoq. 3 ta qo'chqarimiz 17 million bo'pti. Mana sariq, qora, mana 3 ta beraylikmi? Mana achilarga 3 tasi 17 million bo'pti. Bu necha pul oldi bular? 8 million 700 ming. 18 million 700 3 tasi mana. Zo'r. Bozorda savdo bo'lmagan sigirimiz, xunajinimiz tashqarida savdo bo'lib ketishiga oz soniyalar. Sifat yaxshi ekan u, bitta tuqqan shekilli. Aka necha pul oldi bo'g'oz? Sotilmadimi? Qancha bermadingiz? Qancha ketdi? 15 million 800 ga ketdi. Baraka bo'lib ketdi mana. Bozor ichida bo'lmagan sigirimiz bitta tuqqan ekan-a? Bitta tuqqan, ikkinchisiga xudo xolasa noaniq endi sir ekan. 15 million 800 ga baraka bo'ldi Xunajinimiz obunachilar. Shunaqa gaplar. Bu so'rab oling-da aka, tuzimsiz. Sotilmabdi shekilli. Xunajin aka. Bu yuvosh sigirni necha pulga oldilar aka? 14,5 million. 14,5 millionga yana bola sigir olsa bo'lar ekan obunachilar. Bolasi Xunajin aka. Ustiga kelsa 5 litr suti bilan ekan. Necha million? 14,5. 14,5. Novoz necha pul oldi aka? 4tasi 70. 1 2. 70 ga 4 to'p. Zo'r oldi. 3 ta, mana 4 ta ekan. 4tasi 70. Bu necha pul oldi bu? 13 million 600 dollar. Yaxshimi aka? 13 million 600. O'sha boy janaqidi. Qancha bo'ldi? 28,5 millionlik novosimiz. Anguslar. Bak, qancha bo'ldi bu? Qaysi bilgan gapirishni bilmay qoldi. 26,5 millionga yana bola sigirlarimiz, bolasi Xunajin ekan obunachilar. Qo'ydi necha pulga oldingiz tog'a? 19. Zo'r, 19. 1 million 9 ga soliq qo'yamiz. Necha pul oldi aka ikkosi? 23 oldi. Zo'r olsa aka, 23 millionga yosh Xunajinchalar bir xil ekan bu. Buni onasi bormi? Necha pul oldi? 5 million. Xunajinmi? 5 millionlik Xunajinimiz ekan. Ha, aşağı. Sotilmabdi bu Xunajinlar. Yana bola necha pul oldi aka? Yana bola 29,5 bo'ldi. 29,5 million yana bola sigir. Bolasi novoz. Mayada men ketyapti opa. Suti qancha ekan opa buni? 8 litr suti bilan. Zo'r olibdi uni. Bo'lar necha puldan bo'ldi tog'a? Bo'lar 4 million, 3,5 milliondan bo'ldi. 3,5 milliondan 4 milliondan bo'ldi. Sog'liq qo'ylarimiz obunachilar. Ko'rasizlar. Zo'r narx topdi. Necha pul oldi aka ikkosi? Ha, topganmiz aka. Necha pul oldi aka? Sotmadi. Yana bola sotilmabdi. Bolasi qo'chqar ekan. Novvozcha. Novoz qancha oldi aka? 29 million novoz. Bo'ldi ekan. Zo'r ishirib qo'yibdi ona. Sigirni o'zi necha pul oldi aka? Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz ekan, 28 millionga bo'ldi. Necha oylik ekan aka? 6 oylik bo'g'oz 28 millionga bar ekan.
Neç pul oldu aka bu? Neç pul oldu aka? 18,5 million. Buni narxini bilmaymiz ekanda. Va qancha olibdi bu aka? Qancha? Nech puldan? 58 ming so'mdan 618 kilo ves bilan obunachilar. Ashi cho'tka olib qo'ydi. 58 mingdan 618 kilo yo'q buni. Hisob kitobini chiqaringlar obunachilar, bekarchilar. Bekorchi desam bekorchi bo'lib qolmaysizlar endi. Choy poy ichayotgan paytda 618 kilosi 58 mingdan живой vesga. Nech pul oldi 3 tasi aka? 3 tasi qancha o'tdi? 2,5 million bo'shatdi. 2,5 milliondan bo'pti obunachilar. Bu sog'lom bular qo'chqarmi? Chiqar qancha oldi aka? So'ramadim. Nech puldan bo'ldi aka? Ko'chatlar. 3 million 39 millionga 3 tasi. 3 tasi 39 million bo'ldi. Besh bo'ldi. 3 tasi 39 zo'r. Bo'yi ham bir xil ekan, standartli. Uchtasi 39 oldu. Aka nech pul oldi? Egasi bilan. Nech puldan bo'ldi aka? Bo'g'oz shekilli bular-a? Bo'g'oz mollar ekan. Va nech puldan bo'ldi aka? 15 millionga xunajingiz zo'ridan. Nech pul edi? 15. Shvet nech pul oldi Shvet aka? 19 millionga Shvet. Aka, nech pul oldi aka? Sotilmaydi aka 22 millionga. Telefon nomer qoldirib beramizmi aka? Telefon nomerni ayting. Bo'g'oz tutdi tekshirtirdim. Bo'g'oz ekan 22 millionga bermayapti, telefon nomer. 88'lik. Aha. 980 42 12. Akamizga aloqa chiqarsalar kelishilgan narxda o'tkazib sizlarga beradi obunachilar. 22 millionga baraka bu berishmabdi. Nechta tuqqan aka? Yo, xunajinmi hali bu? Xunajinmi? Bitta tuqqan aka, ikkinchisiga bo'g'oz ekan. İkincisiga bo'g'oz. Bo'pti aka, mayli bozorlab bersin. Qancha bo'ldi aka? 22 million 400 ga. Xunajin nech pulga bo'ldi aka? 10dan 2 ta bo'ldi aka. 10dan 2 ta 20 millionga. Bo'yi bor, 1 metrga yaqin, 1 metrda. Yana bu sigirlar, vahshiy jinnisi. Qancha bo'ldi aka? Tog'a nech pul oldi bu? 34 ga bermabdi. Yana bola sigirlarning bolasidan olsa ekan. Usti qancha ekan bular? Usti ham bordan 20 litrda tepasida. Yana bolam aka bular. 30 ga oldilar. 30 millionga baraka o'pdi. Yana bola sigirlarning bolasi xunajin ekan. 15 milliondan bo'pti-da, qaranglar. Qancha bo'ldi aka? 30 millionga baraka o'pdi. Yana bola sigirlarimiz. Nech pul oldi aka? 35,5 millionga yana bola sigirlar, bolasi Novos ekan. Aka nech pul oldi bu? 24,5 bu. 24,5 millionga yana bola sigir, bolasi xunajin. Suti qancha ekan suti? 8 ta. 8 litr suti. 10 ta dedi, biz 8 taga oldik. Zo'r. 24,5. Va nech pul olibdi aka? 28,5. Nech puldan bo'ldi tog'a? Sotilmadi. Sotildi. Nech puldan kirdi bermadilar? 21dan. 2 million 100 dan. Qo'chqarmi bular? Bittasi qo'chqar qolgan soliq ekan. 2 million 100 dan kiritdi bermabdi. Qo'shilsa beraverar ekan. Ona azbek ekan. Ana. Havorang futbolka, oq kepka. Akam shu yerda ekan. Telefon qilsam nomer zabt qildi. Qodirov TV2. Va aka nech puldan bo'pti? 13,7 dan. Qanchasida? 13,7 dan. 11 dan, novvoslarimiz 11 dan.
Mana 11 opti. Ularchilar bilmadi. Bu necha pul oldi akalar? 19,5 million. Yo'q, rahmat. Necha pul oldi aka? 24? 24 million oldi. Necha pul oldi aka ikos? 1,5 dan. Qo'chqar soliq bular. Soliq bularni 1,5 milliondan. Aka necha pul oldi? 20 million 500 ga novvos. Necha pul olibdi bu kichkina? 12. 12 ga baraka. Sigir necha pul oldi aka? 22 millionga. 6 oylik bo'g'oz ekan obunasi. O'ta yuvosh sigir ekan ama. Yomon baquvvat ekan a? 3 million 650 ko'pda, ikkitasi eplolmayapti. Soliq qo'ydi. Aka necha puldan bo'ldi? 16 million 350 da ikkitasi. 16 million 450 dan ekan. Bu birinchisi, bu ikkinchisi. Bu necha pul olibdi tog'a? 150? Ha. Uchtasi 16 million 150 mi? 16 million 150 dan. Ha, uchtasi 16 million 150 dan bo'pti, obunachilar. Biz noto'g'ri hisoblab qo'yibmiz. 16 million 450 deyapmiz. 16 million 150 deyishtonga. 3,5 millionmi? 3,5 million soliq qo'yiladi. Necha pul olibdi boshqo'zda hunachi? 11 million 400. 11 million 400. 11 million 400 dan da hisob. Echki necha pul oldi tog'a? Sotilmabdi echki. Voy qo'zilar necha puldan bo'ldi aka? 3 tasi 4. Necha pul bu? 1 million 200 mingga qo'chqar. 3 tasi 4. Zo'r o'pdi akalar. Nasib shu. Aka necha puldan bo'ldi bu ko'chatlar? 25,5 ga ikkita. Qo'zilar necha puldan bo'ldi aka? 5 million bu. Qo'chqar. 3 tasi qo'chqar ekan 5 million bo'ldi. To'ta bozor qimmatlab qolganmi yana? Bo'zay necha pul olibdi aka? Qancha bermadi? 11 ga. 11 millionga bermabdi. Novvoscha kichkina. Parodalimi aka? Ha, shvet. Ha, shvet ekan. Turishini qaranglar. Otga o'xshab turibdi kallasi. 11 millionga bermabdi. Shuni mayolay. Aka yana bola qancha oldi? 25 million. 25 million 100 ga. Bolasi ko'taribdi narxni. O'sti qancha ekan tog'a? 10 litr suti bilan yelini ham katta-katta ekan, qo'lga kiradigan ekan. 27,5 millionga. Bu shvet necha pul oldi aka? Necha pul oldi? 19 millionga shvetni otasi. Va necha pul ham olib ketdi akalar? 25 ga ikkita, nima uchun? Bu ham 25 shu. Talpani qaranglar. Aka necha pul oldi mana ko'chat? Necha pul? 12,5 milliondan novvoschalar. Mana. Onisi 15 oldi mana. 15 millionga xunajin. Cho'kkisdan ekan. Hali mashinasi qani? Aka necha pul oldi mana shu? 25,5 million. Necha pul oldi aka bu? 19 million. Orqada qancha bo'ldi usta? Ha? Sotilmabdi orqadagi. Oldida 25,5, bu 19,5 dedi. YouTube'da ham kuchi zo'r dedi-yu. Kecha haligi ko'rgan bo'lsanglar, Jalaqudi hayvon bozorining oxirroqda ena bola sigirlarda qo'ygandik, sotilmadi dedik. Nomerlarigacha qo'ydik. Xudo xolasa, mana ukamiz kelib xursand bo'lib, aka kanalingizdan kelib olib ketishdi ena bola sigirlarni. Rahmat deb aytib ketdi. Uylarda mol-hol bo'lsa, bemalol aytarasizlar, reklama qilib beramiz obunachilar. Ena bola qancha olibdi aka? 23 ga oldi. 23 millionga ena bola sigir. Bolasi majin ekan. Mana novvos, qochqoq novvos ekan, yomon qochvarar ekan.
Bo'laveradi. Indamay qo'yaveradi. Yana bola qancha oldi aka? Nayman ketamiz, Nayman. 20 millionga yana bola sigir bolasi hunarchi. Hech pul oldi aka? 19,5. Oyoq qo'l uzun ekan bu. Bo'ladigan novvoslardan ekan. Mana hech pul oldi bu? Jup oldu 36. Jupi 36 hunarchilar. Voy. Yana bola qancha oldi tog'a? Hech pul bermadilar aka? Voy tog'a keling telefon nomini qoldiramiz. Ona bola kecha sotilib ketdi. Haligi ana shu karvon shashlik ro'parasida uy bor, labos bor, birat. 13 millionga tosh mollaganda bu, suti lekin hech qancha bu suti 5 litrmi? 6 litr, 7 litr. 6 litr suti bilan ekan. 13 millionga sigirni o'zini olibdi mana, tosh sigirimiz. Pakana bo'lib qolgan. Shunaqa gaplar. Hurmatli obunachilar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Qo'ldan kelgancha obzor qildik. Sog'lik omonlikda ko'rishguncha, kamchiliklar bo'lsa ming bor uzr. Borilarga shukr obunachilar.